Assalomu alaykum Shovon Chorvani qadr baland hurmatli obunachilar, chorvalar yori birodarlar. Akalar, xudo xolasa qo'llab-quvvatlab, laykni bosib, obuna bo'lib qo'ysalaring, sizlarga chiroylisizdan bir-biridan zo'ridan olib kelib qo'yganmiz akalar. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman yana saroydamiz. Umidjon ukamizning xonadoniga kelganmiz akalar. Xudo xolasa hozir Umidjonni o'zlariga yuzlanib qo'llab-quvvatlab turaveringlar. Narx-navo hamma yo'qni arzon qilib beraman deb chaqirgan joylarga kelganmiz akalar. Hafta kuniga mana nasib bo'lsa chorshanba 29-aprel 2026 akalar. Narx-navolar, bo'y-bastlar, dastlabkilari qaygacha hammasini sizlarga yetkazib beramiz. Imkon boricha maksimal darajada kuzatib, qo'llab-quvvatlab, paddeshkada bo'lib tursalaring sizlarga ma'lumotlar beramiz. Umidjon, yaxshimisiz? Mazangiz yaxshi, charchamasdan kelib oldingizmi? Xudo xolasa bugun Shovon Chorva obunachilariga yaxshi mollarda zoti bor, kelajagi bor mollarni olib kelganmiz. Xudo xolasa narxini chiroyli qilib qo'yib beramiz Shuhrat aka. Bu qaysi biridan boshlaymiz Umidjon? Bu tarafda kichikroqdan boshlaylik baqda. Shvedlardan. Xudo xolasa. Bosh shvedimiz bor. Bosh shved. Bo'ylari qanaqa Umidjon? Bo'ylari birinchisini ko'rsatamiz, bir ikkitasini ko'rsatib beraman. O'lchab beravering. Qani. Xolasa. Qani. Bismillah. Buru 12 tisha, buru 10 dan olishsin buni, buru 10. Biri 10 dan. Buru 10. Bir Sut yo'nalishiga mana obunachilar. Bizniki asosan sut yo'nalishiga. Bunaqaligi emas. Ikkinchisini ham ko'rib qo'yasizlar mana. Ikkinchisini ostini ham ko'rsating. Bu shunday 5 oylik buzoq. Inasidan bugun ajratib olib keldik. Unisi jicha kattaroq, 5 oylik, shoxi ham patmagan ham. Ha. Obunachilar, xudo xolasa qo'llab turasizlar. Jicha marat shu bugun ajratib berasizlar. Ko'rinadi, mijin. Yo. Mol qarang aka. Shu kindigli varianti sutni ham to'kadiganidan bular. Xudo xolasa. Mana bu Ostlarni yaxshilab ko'rsatib beramiz. Ozgina quyosh bo'lgancha, ozgina xaraj ketgan bo'lishi mumkin. Bunisiga uzr ma'zirimiz so'rab ketamiz obunachilar. Nechtasini bitta qo'yamiz Umidjon? Adin qo'yib beramiz ikkalasini. Ha, adinni. Adinni. Qani yopishtirib uchalasini adin kanalimizda yangisiz. Arzon qilib bering ilojim boricha. Bularda bunisini 17 million, 18 million unaqa narxlar yo'q. Buni 16 million 500 ming so'mdan vodiy bo'ylab dastlabkasi bor. Qo'yib beramiz bunisini. Mana bunisini 17 million 800 ming emas, 17 million 500 ming so'mga sizni agar Shovon Chorvadan chiqdim desa qo'yib beramiz, xudo xolasa. Qani? Sizga birinchisi baraka mana. Mana xudo xolasa hurmatli obunachilar. Ikkitasi ketdi, ha. Ikkita. Yana bittasi bor. Yana Oq quloq, shved. oq tumshuq. Shved varianti. 80 zolotoy nomerda xudo xolasa. Molimiz bo'yicha oshroq bo'lishi kerak bo'ladi. Bu zolotoy ekan, nasib bo'lsa. Mana bo'ylarini ham bitta ko'rsatib o'tyapti ukamiz. Bunisi biri 15 ekan, biri 13 ga olishsin buni. Biroq haliga bo'yiga tartishmaymiz. Bitta ostini ko'rsatib qo'yaylik mana shu mollarni. Obunachilar. Sut yo'nalishiga bizga asosan. Uzunligini ham ahamiyat berib qo'yaverasizlar mana. Arqa nuqtalar bonus bo'layotganmi? Arqa nuqtasi bonus, dastavkasi vodiy bo'ylab Yo'g'ach. bu yoqqa kelishamiz. Agar aytilgan narxda bo'lsa, ha. Samarqandgacha dastavkasi ichida. Qayerkamini qilib berib talash tortish bunday bo'lsa. Endi Samarqandnikini yo'q, ha. Yo, vodiydan tashqariga kelishilgan holda chiqarib beraverasiz. Vodiy bo'ylab mashina bor-ku, saroyda muammo joyi yo'q-ku. Maligisi yo'q, dastavkasini kelishamiz. Vodiy bo'ylab besplatniy, chiroyli xayri bor buni. Bo'yin necha dedingiz? Biri 15 ekan, biri 13 ga olishsin, biri 13, biri 12. Bo'yiga talashilmaydi. Bo'yiga talash tasavvurga yo'q. keltirish uchun obunachilar xabar aytib o'tamiz. Bo'yiga taqqoslanmaydi, o'sha zotiga, sifatiga borib taqqoslab ko'rib olinishi bilan. Bunisini unaqa 19, 18 yarim yo'q Shuhrat aka. Siz obunachilaringizga 18 million 200 ming so'm xayri bor telefon qilishsin. Qani. Barak. Hurmatli obunachilar, tortishmayapman. Chunki sababi mollarning gavdalashi hamma yog'i joy-joyida narxiga yarasha bo'lyapti. Menimcha yana talashasiz, tortishasiz, ekrandagi nomerga telefon qilib. Qaysi biri yoqsa, shuni murojaat qilasiz. Siz 5 xayr ish bo'lmaydi. 24 ishlab turibdi. 5 xayr ish bo'lmaydi. Qaysi biri endi? Buni 3tasini birda qo'yamiz. 3tasini birda. Buni ko'rsating, bu uchalasini ham, ostilarini o'zini. Obunachilar sifatlarini. Bu gibrid. Gibrid variant metallar. Umidjon, liboy bittasini yechib ko'rsatib berasiz. Bu bo'yi yechib beraveradi. Aytishligiga ahamiyat berib qo'yasiz. oldimdek Xulqi ko'rsating. ham zo'r ekan, xudo xolasa obunachilar mana. Ular zagonda yurgan asosan hammasi. Ha, baylam. Haligisi yo'q, baylovga endi tushganda bular. Mashalloh. Aka nima deyapti? Obunachilar mana. Oyoq qo'llariga marhamat berib qo'yasizlar. Kasal unday gap yo'q. Kutib olishaveradi, borishda Sog'lom. turmudan kutib olishaveradi. Nasib bo'lsa, aka qaysi biri yoqsa, shunday telefon qilasiz. Imkon bo'lsa, lokatsiyalar tashab berishadi, kelib ko'ring, yaqinroq joyda bo'lsangiz. Imkoniyati yo'q bo'lsa, akalar telefonda olsalaring ham garantiyasini beramizmi Umidjon?
yeb ichiga bir hafta sinovi bor, sinov olishaveradi. Shu bugun borsa, bir haftaga sinov olishaveradi. Bo'ldi, 7 kungacha 7 bemalol kun. sinov olaverasiz. Jon Alloh xudo xolasa. Bir narsa qo'yib beramiz. Mana. Endi havodan yo'qadigan kasallik. Yo'q, unaqa kasal qolmadi, Umidjon. Mana to'qol variant aka. Buni ikkalasi to'qol shuradagi. Hop. Endi uni ozgina shoqi bor. Buni ikkalasi to'qol variant. Bu olar assiz chiqaradi. Buni 45 yillik. uni yelkalarini ham ko'rsating mana shu yerdagi. Rangi boshi ham o'ta. Mana shu egasini oldim men. Ozgina yem yegan ekan, chichachchana yemagan. Chiqqan ekan. 6 oylik buzoqda degan egasi. Shuni aytib o'tib ketdik. Agar olib borishsa hozir emaveradi bu. Mashalloh, zo'r ekan lekin bor. Murolat ikkalasining ichida eng yaxshi 6 oylik dedi buni. Endi biz ham tepasida Yosh oilaga 6 oylik deb sotishgan sizlarga. Sizlar ham endi o'shanga olgan joylaring bor. Ha, o'shalarni ham mana lekin tepasida biz bo'lmaganmiz-da buni. Gavdavosh, ko'tvoshlar hamma yo'g'i kelishgan holda. Misol bilan akalar, chiroyli mol ishqozlariga kimdir chiroyli mol olgisi keladi-da, Umidjon. Shu sifatli, zoti bor, kelajagi bor narsa bular. Ha, kimdir mayda bizni olib jaydari dalaga tashlaydi. Kimga qaysi bir ma'qul kelsa, nasib bo'lgan bo'lsa, olaveradi. Obunachilar mana turishlariga ham taxmin berib qo'yasiz. Hop. Bular narxi unaqa tepadan kelmaymiz. Bu 20 nechi? Bularmi? 120 ko'rsatib qo'ydik biratasi. Nima bittani o'lchavering, kattami kichikmi farqi yo'q. Hammasini o'lchab beraveradi. Hammasini bittaga beramiz. 120. Bunisi 118. 18. Bu ham 118. 118 olish uchun. 118. Hop. Plyusaligisi yo'q. Bularning narxi unaqa 23, 24 dan kelmaymi shu yerdaga. Sizni obunachilaringiz agar telefon qildim desa, uchalasini bir yerga oldim desa 21 million so'mdan xayri kami bor. Samarqandgacha agar aytilgan pul bo'lsa, dastlabkasi ichida. Vodiy bo'ylab uni chiroylikgina xayri bor. Telefon qilishaversa. Baraka, hurmatli obunachi. Umidjon appda gap. Buni aytib o'tib ketamiz. Uchovi mana sizga-da. Endi shabloningizni chiqarib 3 ta ham bitta narx aytyapsiz-a. Alohida terib olib, 2 kishi bitta oladi. Shunaqasi ham bor-da, 2 kishi bitta oladi. Tanlab olishga plyusi yo'q, 21 million so'mdan tanlab olishaveradi. Ha, o'shasini. Plyusi yo'q. Plyus minusi yo'q. Xayri bor lekin, gapi bor. Gap yo'q. Zo'r narx bo'ldi. 20 dan oxirida ko'ramiz uni dalaga tashlaydi. Qara, mana narxini aytishni oldim buni. Bu dalaga tashlaydiganlar. Ha, bu dalada tashlaydiganlar gap. Xohlasa boqsin, puli ham haligi qulay. Ha, qulay. Haligi emas. Arzon variantda bu. Bo'ylari 1 metr. 1 metr bu. Rastakina, xudo xolasa. Dala kerakmi minusi yo'q. Dangalni aytib, rost gapiryapti. Meni xohlasangiz uyingizda ham boqaverasiz, prosta. Ha, u endi. Haligi to'lovga kelib qolgan. Dalaga tashlaysiz. Mana u keyin katta ko'rsatganlarimiz bu qatorlar bo'lib qolgan, xudo xolasa. Ular buyoqqa qo'ysa bo'ladi. Monosiniki ichsa bor lekin. Kuzgacha olib borishadi bu kichkina buni yash. Ha, buni yosh kichkina, mana ular kuyik ozgina kelib qolgan joyi bor, ozgina yetalab qo'yaversa. Buni unaqa baland olib kelmaymiz. 10 million yo'q, 9,5 million so'mga vodiy bo'ylab dastlabkasi ichida buni aka. Ha? Unaqa shu qulay variantida bu. Podshadagi yeri ham. Hurmatli obunachilar, cho'tki mana. Zo'r gapirib, bitta nuqta vergiligacha qo'yib qo'yapti, xudo xolasa. Nasldor. Semental so'ragandagan. Qozog'isi o'sha rossiyskisida mana. Inshaalloh mana. Ostlariga ham ahamiyat berib qo'yasiz. Yosh oila qanaqa ekan Umidjon buni? Qanaqa deb berishdi? Kurak chiqarishga kelib qolgan o'zi. 2 kurak. Ha. Shu buqaga tayyor bu. Endi Qosimni egasi qo'ydim dedi. Unisiga biz garantiya bermaymiz. Qo'yib yuborishadi. Endi 1-2 oylikka garantiya yo'q-da, to'g'risi. To'g'ri. O'zlari qo'yib yuborishadi, borib xohlab yurib qo'yib olsa xohlasin. Bo'yi deydi 1.30, 1.35 bormi? 1.30 plyus bu. 1.30 plyus, shu 35 ga o'xshayapti, lekin turishlari ham shu zo'r ekan, o'lchavering, ishonaveramiz ba'zan. 1.31 chiqa, 1.30 ekan. 1.30 aytdimmi? 1.30. Obunachilar lekin mana. Buni yechib ko'rsataymi bir? Bitta yechib yurgizib ham ko'rsatib qo'yaman. Buni ish qivozi bor-ku. Serap xudo xolasa mana obunachilar mana uzoqdan olyapsiz, yaqindan katta ko'rsatib qo'yapsiz deganlar uchun mana. Ana yurchi, yana bir orqalaridan ham ko'rsatib qo'yman o'shadagi. Obunachilarga yana bitta narsani eslatib o'tamiz. Kecha bitta video qo'ydik. Bugun endi birinchi videoni olyapmiz. Toshkentlik akam telefon qilib mendan molni narxini so'rayaptilar. Mayli, nasib Xudoga shukr shunchalik telefon qilib hurmatimizni qilishyapti. Ekrandagi nomerga imkon bo'lsa telefon qiling. Hamma ma'lumotlarni berib Telegramda ekkalab, dukkalab tashlab berishadi. Biz ham videoga olamiz, boshqa qilamiz, ketamiz. Babi talashib tortishi bunday videolarini o'zlari Telegramdan tashlab berishadi, lokatsiyalarini.
Like'ni bosib qo'yib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Kommentda fikr mulohazalar qoldiraverasizlar. Mana bo'yi 30 semental so'ragan akalarimizga mana xudo xolasa. Tayyor variant. Buqaga tayyor varianti. Shuni qo'yib qo'ysangiz, Bu shu to'kib beradi. Qo'lani ham naslni zotni zo'r beradi. xudo xolasa nasl Shu olishsa. 100% lik rossiyskiy bular. Hop. Endi dalada boqqan ekan egasi. Oldik biz. Yeb ichib Yeb ichish bezetga shu suvni tozalab yeb qo'yib solib qo'yamiz. Solsangiz yuradi. Ko'lmi, qo'rg'imi tanlamaydi. Ha, qancha Bularda 38, 37, 36 ham yo'q aka. Sizni obunachilaringiz telefon qilsa, asli 35 yarim qo'ymoqchini. Siz Shoman chorvadan chiqdim deysiz 35 million so'mga chiroyli xayri bor. Agar aytilgan narxga bo'lsa Samarqandgacha dastlabkasi ichida. Vodiyga chiroylikkina xayri bor. talash tortishib mirasa qilasiz. Tortishaveradi uni. Baraka mana hurmatli obunachilar, xudo xolasa bugunga tugadi bizdan. Shu yetadi biz 8 ta shuni terdik. Endi xudo xolasa bilan tugatsak, yana yangisidan, chiroylisidan obunachilarimizga aytib beraveramiz. Obunachilar qaysi biri sizlarga ma'qul desa, ekrandagi nomerga telefon qilasizlar. 24 ga 7 ishlab turibdi. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tuman Saroy. Haftaning chorshanba kuni 29-aprel 2026. Umrlaringiz, chorvalaringiz, rizqlaringizga baraka tilagan holda olganga sotganga barakasini bersin degan holda videomizni yakunlaymiz. Qo'llab-quvvatlab like tugmasini bosib obuna bo'lib qo'yasizlar, vaqtlaringiz rozi bo'lasizlar. Bizni kuzatishda davom eting, bundan zo'rlari hali oldinda.